Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Bizdagi chiroyli inson Hojona keldilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Xonadonlaringiz tinchmi? Chig'atoyga tashrif buyurganingiz uchun kattakon rahmat. Mani подписчик imlar bular. Nima заказ qildinglar? Nima ovqatlar Cho'ri yeyapsizlar? Yeyapmiz, biram masali. Men shashlik yegimiz keldi. O'zi bir marta yeb Somsa. ketgandim, shu shashliklar og'zimda muz qolgan. Hech qayerda yeyman, o'xshatmadim. Atidan keldim. O'zi biram yaxshi, hammalik muomalasi yaxshi. Darrov choy olib kelishdi. Kimlar bilan keldingiz, ona? Mana qizim, navaram olib keldim, Bahodirim olib keldi. Vau, mana voy asal bola ekan, katta yigit bo'lsin. Onalari, qizlari, mana nevaralari bilan kelibdilar. Yana ko'proq kelib turinglar. Ha, kelamiz, Xudo xohlasa. Rahmat. Yaxshi, mana bu bozorlaringlar yaxshi bitmasin, iloyim tan joningiz sog' bo'lsin. Amin, amin. Hammaligi o'sha yaxshi bozorlarda Amin. ishlashlikni ro'zinglar nasib ayla. Allohu akbar. Rahmat kattakon.